Ota-onaga baqirish, ota-onadan ovozni baland qilish, ota-onani oldida oyoq uzatib yotishni olib qo'ying. Alloh azza va jalla qiyomatgacha ham o'qiladigan Qur'onida ota-onangga uf demagin deydi. Uf degan gapni hattoki gapirmagin deydi ya Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda. Jirkimagin ota-onangni deydi. Tashlama qo'lingni. Kimsan sen tashlaysan ota-onangni qo'lingni? Siz nimani ham bilardingiz? Yosh bolamanmi? Eng og'ir gaplar bular. Uf degan gapni gapirmagin deyapti Alloh azza va jalla. Waqfid lahuma janaha-zulli minar rahma. Man bu qo'l bo'ladi. Alloh zo'r tashbih qiladi oyat karimada. Man bu qo'l, man bu qo'ling ota-onangni oldida hokisor bo'lib tursin deydi Xudo. Tashlama qo'lingni ota-onangga deydi. Qovushtirib tur deydi. Namozda qanaqa qilib turamiz? Ota-onani oldida xuddi shu qo'lni bir-biriga qovushtirib turishi Alloh taolo qiyomatgacha o'qiladigan Qur'onda bayon qiladi.